haqiqatda qalbi toza bir shu xalqqa xizmat qilaman degan inson bo'lsa. Avvalambor, Alloh taolo hammamizga yaxshiligini bersin, zurriyotlarimizga yaxshiligini bersin. İçimizden bir Allah'tan korkadigan yaxshi odamlar yetishtirib chiqsin. Amin, amin. Hammamızga uzun yaxshiligini Amin. bersin. Endi Jahongir bir iltimosim bor dostum sizga. Nargi, bugün dişe vaqtirağımız yok idi. İbrahim akamı chatiga bir iki gün içinde bir suhbat kursiyo bo'ladi mı dostum? Ha, qana, mana qarang. Boyagi Ural domlamizni gaplariga mana mana shu narsa ham anaqa misol bo'la oladi. Sal agar mavzudan chiqsam uzr so'rayman. Mana inson turk birligini xohlayapti, lekin biz hali guruhda уже sochilib ketyapmiz. Ko'ryapsizlarmi? Ibrohim Asparov ham chiqib ketdi bu guruhdan. Bu guruhdan chiqib ketishning o'zi bir xiyonat bo'ladi. Ya'ni birlasha olmaymiz, ko'ryapsizlarmi? Odam Doğru. xalq foydasini tepyapti, lekin xohlayapti inson. Lekin odamni muttiga yig'ilgan insonlarni xalqqa foydalanganini bilib kirgan inson qanaqadir bir qusur topishi mumkinki o'ziga boshqa guruh. Turk birligi. Hali biz gruppada birlasha olmayapmiz. Doğru, Bir doğru. Juda narsani ham doğru. Jahongirjonni bitta gapi yoqdi. Oldin shu yerda o'tirgan 50 kishimi bizlar shu g'oyalarni bitta g'oyani ostida birlashish kerak. O'sha g'oyalarni tushunish kerak. Biz nimalar haqida gapiryapmiz? Nimalar bo'lyapti bu yerga? Keyin liderlikda ham to'g'ri fikr bildirdi. Men masalan mana ota degan biladim. Kelganimda aytuvdim mana shu Ibrohim Asparovga, Ulug'bek aka, keyin mana Nosirovga aytuvdim. Liderlikka talashmanglar. G'oyalarni beringlar odamlar siyosiy bizlar bu yerda ochdik siyosiy ongda odamlarni oshirish uchun bir o'tirib suhbat qilish uchun bir kanal ochildi bu. Bu yerga talashish degan narsani qo'yinglar, liderlik degan narsani yo'q narsaga ana qilmaylik deb boshidan shu narsa bilan kirgan edim belga. Endi bilmayman bir O'zbekiston og'ziga it yeganmi, go'r tiyganmi shu qanaqangi qandaydir kibri bormi, shu qandaydir bir masalan manadan otabek haydagani yo'q hech qaysini kamerani yo bermayman degani yo'q, mikrofonni bermayman degani yo'q. O'zlari xohladi, o'zlari ketdi, yana yana qilyapti. Endi men aytmoqchiman, so'rayapti oddiy narsalarga birlasholmagan ularni masalan Karimni yomonlaysizlar. Karimni tagida armiya bor, milliy xavfsizlik bor, shunday katta davlat bor, kibrga ketmay nima bo'ladi? Sizlarda nimang bor, nimaga kibrga ketasan? Nimang bor, o'zi hech narsa yo'q. Yo'q hech narsang. Bo'lsa bir Mashin to'rtta narsa odamlik yomon. to'rtta Endi man atrofingda bitta odaming bor. boshqalarni uncha bilmayman, lekin Ibrohim Asparov endi siyosiy tushunchaga ega bo'lgan inson deb qabul qilaman, lekin endi siyosiy bilimga ega bo'lib turib boshqa bir guruh tuzib ketishli bilmayman. To'g'ri, guruhlar kerak, ko'p muxolifat bo'lishi kerak, lekin hozircha bilmayman, masjidni o'zida bir hali to'g'ri, kimnidir fikri manga yoqmasligi mumkin, lekin buni mulohaza qilib manimcha ish qilgan yaxshi. Darrov hali kesib tashlab, biza boshqa anaqa ochamiz, biz anaqa boshqa ochamiz, keyin rus imperiyasini quradida kelib tarqoq qilgandan keyin. Mana bu da Bu to'g'ri xiyonat aytyapsiz. yani. Bu xiyonatni kattasi xiyonat To'g'ri yani. fikrlar borki, fikrlar sharhlanib yaxshilar chiqadi. Endi bu yerga shaxsiy adovat ketmas kerak. Chunki bu yerga xalqni manfaati, vatanni manfaati, seni shaxsiy manfaatingdan ustun turish kerak. Bu yerga fikrlar, masalan, Jahongirdan bitta fikr chiqadi, Ibrohim Asparovdanmi, Nosir akadanmi, shularni yaxshisini aytiladi fikrlar, shuni yaxshilari charxlanib tepaga chiqadi. Amerika nima uchun Amerika bo'ldi? Yevropa nima uchun Amerika? Yevropa bo'ldi. Shu fikrlar bir biri bilan sporlashib, mana xolis gapirib, yaxshi fikrlar chiqishlar. Ha, endi Texnologiya bu yerda rivojlandi, talashilgan. siyosati rivojlandi, madaniyat, siyosiy madaniyat degan bo'lishi kerak. Ha, bu yerda hali baribir xohlaymiz, xohlamaymiz. Balki bir kun kelib men Akrom aka bilan kelisholmay qolarman. Lekin bu Turkiston degan nomga zarar tegish tegadigan darajaga chiqadigan holat bo'lishi kerak emas. Bunda biz siyosatchi bo'la olmaymiz. Arzimagan gap so'z uchun boshqa guruh. Ya'ni baribir hozir shu kelishmovchilikdan chiqadi boshqa guruh ochish. Endi masalan mani fikrimga kimga qarshi chiqsa, mana Jahongir Otajonov, mana hozir Instagramda e'lon qilsam
Turkiston yo bo'lmasam Turon degan guruh ochsam, mana ham anaqa bir 10 mingta odam bir kunda yozilishi mumkin. Hali siyosatga qiziqsin, qiziq uchun Doğru. bu noto'g'ri bo'ldi. Masalan, men bugun mana shu yerda 1 soat vaqt yo'qotdim. 1 soat mehnat qildim ya'ni xalq farovonligi uchun virtual tarzda bo'lsa ham. Endi shuni qadriga man o'zim yetmasam bu men o'zimga nisbatan xoinlik qilgan bo'laman. Men o'zimga nisbatan xoinlik qilganda qanaqa qilib xalqqa to'g'ri siyosat yuritishimiz mumkin biz? Jahongir, To'g'ri aytasiz. gapingizni bo'lib qo'yaman. Bitta bu narsa bor-da, mana guruhlarni tashkil topishligi, mana bitta Turkiston guruhi bor, yana bitta guruh bor va hokazo, yana qaysidir guruh ochilishi mumkindir. Bu yerda fikrlarni uyg'un kelmayotganligi sabab bo'lyapti-da. Masalan, men sizga savol tariqasida beraman. Bittasi aytyaptiki, biz xalq hokimiyatini qurishlik uchun qo'zg'alishimiz kerak deyapti. Xalq birdan bosh ko'tarishi kerak deyapti. O'shandagina xalq hokimiyatini qo'lga kiritishimiz mumkin. O'zlaricha bo'shatib bermaydi deyapti. Yana bittalari aytyaptiki, biz deyapti, hozirgi hukumatga o'zimizni ultimatumlarimizni, shartlarimizni qo'yishimiz kerak deyapti. Bajara olmadimi, bo'shatish kerak deyapti. Ular osonlikcha bo'shatmaydi. Bu ham bitta variant. Yana bittalari aytyaptiki, biz deyapti, saylov yo'li bilan aytyapti, mana endi hozir Mirziyoyev 5 yilga saylandi, keyingi saylovda o'zimizni nomzodimizni qo'yib turib, undan keyin o'sha saylov yo'li bilan deyapti, hokimiyat ustidiga chiqishimiz mumkin degan fikrni bildiryapti. Yana bir xilgilari aytyaptiki, biz muxolifat partiyalarini O'zbekistonda ko'paytirishimiz kerak deyapti, rasman ko'paytirishimiz kerak deyapti. Ana shu yo'l bilan deyapti, haqiqatni ochib tashlab turib, ularni yengib deyapti, xalq hokimiyatini qo'lga kiritishimiz kerak degan. Ko'ryapsizmi, qancha variantlar bo'lyapti, undan keyin qancha guruhlar ochilib ketib qolyapti. Mana fikrlar uyg'un bo'lmayapti bu yerda. Bitta To'g'ri. fikrni bir mahkam ushlab turib, masalan shundan kelib chiqib turib savol bermoqchiman sizga. Xalq hokimiyatini qurish yo'lida biz nima qilishimiz kerak, qanday qurishimiz kerak bo'ladi? Nima qilishimiz kerak bo'ladi? Mana savol. Biz xalq hokimiyati qura olmaymiz hozir. Chunki biz xalq olarak haqorat emas, biz xalq hisoblana olmaymiz hozir. Chunki xalq olarak bizani birligimiz yo'q. O'zbek xalqi o'laroq bilasizmi? Biz xalq hokimiyati quramaymiz. Bu yerdagi har bitta kim namoyish yo'li bilan, kim hali muxolif yo'l bilan, kim boshqa yana bir demokratik institutlarni ishga tushirish yo'li bilan hokimiyatni ko'zlagan bo'lsa ham, nima bo'lgan bo'lsa ham, masjidda murosa qilishimiz kerak. O'zi kamchiligimizda o'tga borib, bu manga to'g'ri kelmadi. Au nima deydi haligi Qozog'istonga o'xshagan holat, u holat proigrishli holat. Chunki birinchidan man boya Otabekka aytdim, namoyishga tayyor xalq hech qachon qaytmaydi orqaga. Biz bunga tayyor emasmiz. Namoyish bo'lgandan keyin baribir kalta yeysan, boshqa bo'ladi, urush janjal chiqadi, man bilmayman. U Qozog'istondagi namoyish bu hammasi rejalashtirilgan namoyish, buni o'zi isbotladi. Chunki hattoki bu namoyishda xalq norozi bo'lib chiqqan bo'lsa ham, boshlanishida hukumat поддержка qilib, поддержка deganda nima, indamay turib bular ko'paygandan keyin apel kodni urdi, orqaga qaytib ketdi. Ya'ni ular tayyor emas edi. Bizani xalq umuman tayyor emas. Ya'ni biz qozoqlarchalik ham birlasha olmaymiz. O'shaning uchun xalq harakati yo bo'lmasa xalq bir bolasi degan harakatlarni qilish uchun oldin bizni xalq olaroq bizni tarbiyalanishimiz kerak. Bizni network orqali faqat mana shu gaplar bilan bilmayman, Alloh hali har bir bandasiga harakatiga baraka beradi. Bizni niyatimiz sof bo'lsa, bizni hali siyosiy demokratik tuzumda yashamoqchi bo'lgan har bir fuqaro majburki siyosiy savodxonligini oshirish kerak bo'ladi, nafaqat bizni. O'shaning uchun biz hozirdan shu yerdan уже tarqab ketyapmiz, qanaqa bir harakat uchun guruh yo nimadir tuzolamiz. O'shaning uchun bu narsalar hammasi utopiya, bilasizmi? Utopiya deydimi, nima deydi? Gap faqat. Biz oldin mashqda birlashishimiz kerak. Mana 15 mingta odam shu yerga yozilgan, 15 mingta odam mashqda birlasha olishi kerak. To'g'ri. Diskussiya bo'ladi, tabiiy hol. Uncha muncha rivojlangan davlatlarda, shu Amerikasida ham, boshqa joylarda ham diskussiya bo'ladi. Lekin ular ratsional yondashadi, hal qiladi muammoni. Va eng to'g'risini, hozircha bo'lgan eng to'g'risi mana shu to'g'ri. Hattoki yil o'tib bu noto'g'ri bo'lsa, o'sha davrimizga to'g'ri deb o'shani qiladi. Biz faqat emotsional yondashamiz. Biz Yevropaga o'xshab ratsional yondashishimiz kerak. Kerak bo'lsa 10 kun suhbatlashishimiz kerak. Mana mana shunaqa ish qilmoqchimiz. Vaqtimiz ko'p bizani, 5 yil vaqtimiz bor.
Maşinisi doğru, bu şanı kılışımız gerek. Ha bize sal doğru gelmezse ucu başka grup açmamız. Bu şu, etomanı, Türk halkı çalışmıyor. Bizi Uzbek olarak birleşirdik. Kim bize anı havas kılıp başka Türk ile belki birleşir. Bu şu, Türk halkı mutlaka birleşmeyken bundan kim birleşmiyordu. Eski el birleşip, eğer nümandır ispatlarsa belki başka savatsız bize anı katta savatsız kısmımız doğru kılgenekendi. Belki birleşe Allah Selamünaleyküm. eğer bu hayırlı kısa. Lakin Türk halkı ben bilmiyorum birleşti. Çünkü bu işte tarihten var, işte taşka yazılgen. İşte, kim yedi lan? Alp değil mi? Ey Türk halkı, kanaka bir halkı sen bu hiç birleşmiyorsan deyip neçe asır oldun yazılgen. Ana hala selamünaleyküm. Doğru, doğru. Endi Kırgız bu burada ikincilikke savol düştüğüm vermek yok. için Cihangir Doğru Aka bize. sizce. Hiç bu mesela maçtaki 50 adam 50 adam birbirimizi hurmat kılışımız gerek. Kim lider bo'lgani Assalomu uchun, kim yo alaykum. boshqa davlatdagi lideri bo'lgani uchun, yo kimdir to'g'ri fikrli bo'lgani uchun emas, o'zbek bo'lganligimiz uchun. Ya'ni bir millat bo'lganimiz uchun va bu millatni qachondir bu millat ham bir barkamollikka chiqishi kerak bo'lganligi uchun birlashishimiz kerak. Bizi Jahongir aka birlashmasagamiz bu faqat gap. Bu davom sizga bir savol etaveradi. berib qo'yay. Yana mas bilan kechmay qolaman deb yana boshqa guruhni ochaman. Yana boshqa guruhni ochadi. Albatta DXXni haligi trollari bo'ladimi? Ana qilar Jahongir biz aka. afsuzda kulaverdi deydik. Qo'yaver deydi qaytanga gapiraversin deydi. Bizga indamaydi ham kerak bo'lsa. Gapiraversin deydi. Qaytanga bular demokratiyani bizga ishlab beradi. Biz soqqani ovuramiz. Yana ertaga o'zi to'laveradi bularni deydi. Mana shunaqa yuraveramiz, okay? Ey. Sizga bir savol berayin dedim. Manga lekin ruxsat beringlar. Rozi Hozir bo'lasiz. mana Men Qirg'iz hech kim yo'q, lekin birodarga agentlikka savol suhbatiga beraman deya bo'lsa oxirgi joyim. savol bersin Qirg'iz birodar. Siz saat 11'de çıkıp gidelim dediniz ya, yani bir daha 5 minut vaktinizi ajratın.